Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar va hurmatli подписчик lar. Sizlarda Avtomix kanalida ko'rib turganimdan juda ham xursandman, do'stlar. Bugungi gal videoroliklarimiz Cobalt mashinasini 0 dan 100 gacha полный original ходовой запчасть lari haqida, narx-navolar haqida videorolik qilib o'tamiz, do'stlar. Kimga Cobalt mashinasini 100% original ходовой запчасть larini narx-navosi qiziq bo'lsa, videoga bardon like bosib qo'yinglar. Mehnatimizni qo'llab-quvvatlash maqsadida ham bitta like bosib qo'ysanglar, xursand bo'lamiz. Kanalga подписка qilib qo'ysanglar, bundan keyingi foydali va qiziqarli videoroliklarimiz sizlarda birinchilardan chiqadi. Unday bo'lmasa, vaqtlaringni olmasdan videorolikni boshlaylik, do'stlar. Mana ko'rib turganinglar, Cobalt mashinasini 0 dan 100 gacha полный ходовой запчасть lar bo'ladi. Original, bu yerda hamma ko'rib turgan запчасть lar amortisator GM original базовский bo'ladi. Yangi Cobaltlarda mana shunaqa amortisatordan chiqadi. Mana ko'rsanglar bo'ladi. Ustalar biladi uni originalligini. 100% original, mana ko'rsanglar bo'ladi. Bemalol, akalar. To'rtta amortisator kiradi bu ходовой запчасть larimiz ichiga. Oldi orqa original amortisator hamda orqa чулок втулка original, orqa amortisator отбойник original bo'ladi bu ham. Ikkita чашка original корейский hamda mushtum корейский original bo'ladi. Ha, ko'rsanglar bo'ladi, o'zida mana yozuvlar bor. Mana Made in Korea. Keyin, akalar, mana mo'ylov rezina, ko'pchilik esdan chiqib qoladigan, bu ham 100% original GM yoki Shinhua degan firmaniki. Original xullas, stabilizator deb сайлентблок original резиновый. Так, шаровой STR original ikkita bo'ladi. Наконечник STR original, bu ham ikkita bo'ladi. Sharnir STR original, bu ham ikkita bo'ladi. Hamda stabilizator STR original. Mana shu ko'rib turgan hamma запчасть larga 3 million 250 ming so'm ketyapti. 3 million 250 ming so'm bilan do'konimizga kelsanglar, mana shu hamma запчасть qilib olsanglar bo'ladi. Mana shu запчасть larni almashtirsanglar, mashinalar как zavoddan chiqqan holatdagi holatga keladi, yangi bo'ladi. Mana telefon nomerlarimiz, akalar, 90 477 55 nomerlariga Telegram orqali bog'lansanglar ham bo'ladi yoki telefon qilib mana shu запчасть larni xarid qilsanglar ham bo'ladi. Manzilimiz Guliston shaharda, Sirdaryo viloyati, Guliston shahar. 12 ta viloyatga доставка xizmatlarimiz ham bor. Bizda Instagramimiz ham bor, akalar. Instagramga kirib kuzatsanglar ham bo'ladi. Avtomix, ya'ni mix pastki chiziqcha 20 pastki chiziqcha qilsanglar, Avtomix kanali chiqadi. Instagram orqali ham ko'p narsalarni sotamiz. Bemalol xarid qilsanglar bo'ladi, akalar. Hamma sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. O'zinglarni ehtiyot qilinglar, charchamanglar, akalar.